To'lik tog'a, yozgi kuni siz bilan yurib terlab ketdim. Ha. Siz bilan yursam qishda ham terlab ketekanman. Sababini topdim. Xo'sh. Qora issiq tortadi degan gap ham rost ekanda tog'a. Xo'rlayvermang, mening ham uvolim bor. Bo'ldi qing, ey tog'a, boyagi dorini ta'siri hali ham ketmadimi? Qanaqa dori, nimani ta'siri? Ey tog'a, hazillashamanda. I, ayam tuxumga jo'natuvdi. Tuxum olib berib yuboring. Mana kesova. Qanchadan qilib berasiz tog'a o'zi? E, narxiga nima ishing bor? Tez-tez solib ket, yangang ko'rmasin, ming'irlikni ko'rsa. Tezroq bu, hozir kelib qoladi yolmamiz. Bersa tekin, solgin sekin degan gap bor tog'a. Tez solsa suratda bu. Ha, jiyan, ayangga salomat, kela yot ekan bu. Tog'a, tuxum uchun rahmat. Ey, aytgancha, telefon sotaman dedingiz. Nima bo'ldi? Ha, ha, 300 ming so'raydi onangning urla. Hech bo'lmasa 500 ming so'rasa berib yuboraydim-da. Jalkada 300 mingligi. Bo'ldi, 500 ga men olaman. Lekin narxga arasida turibdi pul. Ha, yugurib borib olib kelaman, xo'p? Senga telefon nima kerak? Telefoning bor-ku. Sevgisi ekan jo'ralarim bor tog'a. Minutini 100 mingdan gaplashtirib soqa qilaman. Minutiga 100 mingdan qaysi dalba gaplashadi? Hop, bir minut. Alo. Bo'pti, jo'ra, charchama. Sog' bo'l. Bo'pti, mayli. Qo'sh tog'a, 7,5 minut gaplashdingiz. Yarim minut sizga podishka. Kechgacha uyga 200 ming yetkazasiz. Bizda telefon cho'zingdaqa. Qaysi dalba gaplashadi deydi. Mani gaplashayotgan-ku.